Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Sardor Davron. Bugungi videomiz ham juda ham qiziqarli videorolik bo'ladi. 5 ta qiziqarli savol beriladi. Boshqotirma. Rasmlardan farqni topasiz. Ikkita rasm berilgan, shundan farqni topasiz. Unda videorolikni boshlading. Nechta savolga javob topganingizni kommentariyada izohlarda qoldirishni unutmang. Boshladik. Mana 5 ta savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz degan umiddaman. Kommentariyada nechta savolga to'g'ri javob deb berganingizni yozib qoldiring. Bu o'zingiz uchun juda qiziq. Keyingi videoroliklarni ko'rishguncha xayr.